Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun Xudo xolasa Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan navbatdagi yangi partiyadagi g'onajinlarimizdan, hurmatli aka-ukalar. Soni 11 bosh. Manzilimiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Narx-navolari o'ta yengil g'onajinlarimizdan kelgan. Hozir bir qator yurishlarini ko'rsatib, narx-navolarni tanishtirib o'tamiz. Hurmatli aka-ukalar, g'onajinlarimizning narx-navosiga keladigan bo'lsak, narx-navolari bu g'onajinlarimiz eng arzon narx-navosi kelasizlar 9 million 500 ming so'mdan mana shu g'onajinlarimiz ichidan ajratib chiqarib beramiz. 9 million 500 ming so'mdan, hurmatli aka-ukalar. Yo'q, men tanlab olaman, yoqqanini olaman deydigan aka-ukalarimizga eng baland narx-navosi 11 million so'm, hurmatli aka-ukalar. 11 million ham emas, 10 million 800 ming so'm. Kelasizlar 10 million 800 ming so'mdan yoqqanini tanlab olib chiqib ketaverasizlar. Mana shu 11 bosh g'onajin ichidan. Hammasini bir joyga bir qo'ra qilib olaman degan aka-ukalarimizga juda ham yengil narx-navo qo'yib beramiz. Bir joyga olaman degan aka-ukalarimizga faqat доставка si alohida summa bo'ladi. 9 million 900 ming so'mdan, hurmatli akalar, bir joyga bo'lsa juda ham chiroyli narx-navo bo'ldi. Kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, nomerlarimiz 99 490 33 44. Hammasi sog'lom, yana kelganda bir qator ko'rib tekshira olaverasizlar. Yoshiga keladigan bo'lsak, bu g'onajinlarimiz yoshlari eng yoshi narsa shu 10 oylik, 1 yasharlik atrofidagi g'onajinlarimizdan. 10 oylik, 1 yashar atrofidagi g'onajinlar. Hammasi Xudo xolasa sog'lom. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yana batafsil ma'lumotlarni berib tanishtirib o'tamiz. Novvoslarimizdan ham bor. Aloqaga chiqsalaringiz, ularni ham videolarni tashlab beramiz. 20 bosh o'zimizni местный narx-navosi o'ta ham yengil novvoslarimizdan bor. Faqat 9 million 900 ming so'mdan, hurmatli akalar, реальный oxirgi narx-navosi bir joyga bo'lsa, shunga qarab aloqaga chiqsalar yaxshiroq bo'ladi. 12 million kelavringlar, kelishamiz deb oldi qoch narx-navo qo'yganimiz yo'q. Chunki onlayn savdo ko'proq bo'ladi bizda. Shuni hisobiga yengilroq narx-navo qo'yib yubordik. Yurishlari hammasi sog'lom. Endi mana bunaqa yog'ingarchilik bo'lgani sababi mana bunaqa torroq joyda video olyapmiz. Torroq joyimizda ham shu 10 metr radiusda olyapmiz. 5 metr, 10 metr uzoqlikda olyapmiz. Shunga qarab chamasini olaverasizlar. Manzilimizni yana qaytarib o'taman. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli akalar. Доставка si alohida 9 million 900 ming so'mdan faqat bir joyga bo'lsa, tanlab olishga 10 million 800 ming so'm eng baland narx-navosi, 9 million 500 ming so'm eng arzon narx-navosi. Telefon qilaverasizlar. Hurmatli akalar, sog'lom g'onajinlarimizdan. 99 490 33 44, manzil Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Telefon qilaverasizlar, Xudo xolasa. Hammasi sog'lom. Ovozlarimizdan ham bor, telefon qilaversa videoni tashlab beramiz. Bir joyga bo'lsa 9 million 900 ming so'mdan tanlab olishga narx-navolar aytildi. Доставка si alohida summa bo'ladi.